Gözü. Ha? Aramızda romantik narsalar yo'qolib ketyapti. Bu nima deganing yana? Xo'p, deb turing, xo'p, deb turing. Ha. Oilaviy mutaxassislarni aytishicha, romantikani saqlab qolish uchun rulavoy o'yinlar o'ynab turish kerak ekan. Bu nima deganing yana? Dadasi, bu degani, bugun kechqurun o'zimizni yotoqxonamizga o'g'ri bo'lib kelasiz. Mamma. Ha, siz? Keyinchi. Keyin menga tashlanasiz. Kamerlama. Bor pullaringni chiqar. Pulim yo'q, hozir. Aldama. Aldayotganim yo'q. Bugun 28-i. Oyligim 5-inchida tushadi. Mayli bo'lmasam, keyingi hafta kelarman unda. Qayerga ketyapsiz? Pul yo'q. Ha? Bunaqa masta bolam. Nima qilganing yana bu? Endi romantika bo'lsin dedim-da, dada. Ya, odam o'z uyiga o'g'irlikka tushib ham romantika qiladimi? Ya, tavba. Romantika qilish uchun o'z uyiga o'g'irlikka tushib katligishi shart emas. Chiroqni o'chirsang, ana romantika. Biz ham tushunamiz. Yosh bo'lganmiz. Kerak bo'lsa halam onayimdan romantika qilib turamiz. Ada, nima siz? O, bu qilgan ishlaring hammasi mayda bezorlik. Statya bor. Bormi? Ha azizlar, mana bugun ko'rsatuvimizda ajoyib burilish. Sen ham buril, ha. Bugun bilasizlarmi, ko'chadagi insonlardan siz domlangizni yaxshi ko'rasizmi deb savol tutamiz. Qani hozir mana ana qizlarimiz kelyapti. Hozir so'raymiz, hozir. Salom qizlar. Assalom. Yaxshimisizlar? Ozgina sizlarni bersa qilaman. 5 minutga xolos. Bilasizlarmi, shu paytgacha bilaman, ota-onangizga, yaqinlaringizga yaxshi ko'raman, yoqtiraman deb aytgansiz, ha? Ha, aytganmiz. Qayerda o'qiysizlar hozir? Texnikumda. Texnikumda o'qiysizlar. Shu paytgacha ustozingizga sizni yaxshi ko'ramiz, sizni hurmat qilamiz, sizni yoqtiramiz deb aytganmisiz? Yo'q, aytmaganmiz. Mana sizlarga imkoniyat, mana hozir telefon qilib ayting. Ustozingizga telefon qiling. Qanaqa qo? Qanaqa bo'lar ekan? Zo'r bo'ladi, qanday bo'ladi? Telefon qiling. Mayli. Ustoz jonim deb sahrayni qilib qo'yibdilar. Alo. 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 Assalomu alaykum ustoz. Ya, va alaykum assalom. Ishonaj hozirmi? Ha, manman. Labay, labay. Ustoz, sizga ko'p vaqtdan beri bir gap aytmoqchi edim, lekin xijolat bo'lib yurgandim. Yo, aytaman, nima gap? Ustoz, men sizni yaxshi ko'raman. Shahrozaxon, bilasizmi? To'g'ri aytaman. Men ham sizga bir gap ayta olmay yurardim. Mana o'zingiz shu mavzuda gap ochib qoldingiz. Men ham sizni yaxshi ko'raman, Shahrozaxon. Ha, ularga ishoning, tuyg'ularim samimiy. Kerak bo'lsa, sizga oilam bo'lajagimdan ajrashishga. Voy, ustoz! Voy, voy, olmasinlar. Voy, ko'rsatuvda ajoyib burilish, ha azizlar, safar kameralarga olib bordik-ku. Nima akillayapsan?
Kelin, qopar uydami? Mana qopar. Qopariyni ko'rganlar nima deydi? Ya, abzoyingiz ha? Kecha meni erimga nimaga ichirdingiz? Erim ichmayman. Meni uyimda oilam kutib o'tiribdi, deb aytsa, majburlab og'ziga qo'yibsiz-u, hamma joyi aro bo'lib keldi-yu. Ya? Meni ichiribmanmi? Voy! Mam bo'lmasam kerak. Endi kelin kecha ozgina o'tirish bo'lgandi-da. To'g'ri shuni endi bo'lib turadi-yu. Sen meni erimga nima deding? Sen man sansira. Nima deyman? Uyingdagi xotiningni qo'y. Men senga zo'ridan topib beraman debsan-u, nomard. Men shunaqa debmanmi? Voy topa, o'tamanmi? O'zi kecha menga Ya, ayni qagan edi bo'lib turadi bilan. Sizga kechiringlar, endi to'g'ri tushunasiz endi. Ha, er kechiriklaring o'lsin. Kayib esimizda yo'q-da, rost ichibmiz-da, akalar, esimda yo'q to'g'risi. Esimdan ket. Chaqirib yuboring bojamni. Nima qilasan, qo'parni? Ana orqa mahallada yangi bojamiz o'tirib chaqirayotgandi. Shuni borib kelaylik. Yo, o'tirmay o'linglar. Ya. Mani qarab tursa ishingiz. Ya. Desin. Mira qopot. Ana gondaku. Ha, öl, öl. Boja bo'lma, öl. Anda ketsin shundaymi? Latta. Boja, boja. Xotinim kuchayib qoldi qaynonam uyimizda. Ya, nima qilibsan? Qizlar xonasini olibdi. Yo'q, o'zim shunday, sizlarga bilmayman. Ha, yo'q, tez-tezlik. Mana qara, ko'zingga nima qildi? Ko'zimga o'y, harakatga. Ikkita qiz keldi, yangi. Kirib ketdi bu yoqqa. Shular nima qilarkin deb qiziqib mana tirqishdan qaravdim. Nolar qo'lini tiqib oldi ko'zimga. To'xta, ikkinchisiga nima qildi? Ha, Farhod aka? Ha? Kim qo'lini tiqqan deb bu ko'zim bilan qaradim. Tez bitti, açık çaylarımla bağıracağım geldim mehmanıza. Şu değil mi? Boy tez. Yana içip geldiniz mi? Ne mi? Kemen. İçip gelemem. Maneke, şu değil mi? Bu ne de geldim? He? Haklasam içip gelemem. Haklasam gelemem. Şu değil mi? Maneke. Şunu esinden çıkarmayın çocuğum. Tip. Sen kapır bakma. Maneke, bu ülke hocayla ben. Şu değil mi? Mayli. Uy sizniki. Hmm.
Bacam, bacam, baca canım. Ne bakıyor tuttu bu? Şimdi uyunu kocayını boyayınlar ki hala gel çay diyor dedi de. Çay yok ki hemen diyen mi? Baca, ne baca? Siz hem erkeği misiniz? Ben şu erkeğini koresi hazır. Milyon milyon aylık oladı. Şimdi ağzıma gel aylık izledi turşum gereği madde. Çünkü adamın ketede turşum gereği. Hiç nereye yaramıyorsunuz? Uzu adam mı sizi? Oturken bir lehtesiz. Namaz, karası kanattı. Karası kanattı. Kolini götür hami. Kımırlama. Kımırla gelin yotama. Yapırma, akillama. Ut butke senle. Hami bor bu düğünü çıkar. Yapırken yine kımırla gelin yotama. Uçuruk o zihni. Kolini götür. Zor bo'ladi. Chaqirilgan abonent o'chirilgan. Kimga qilyapsiz? Ustozingiz nomer? Yoki o'zingiz nomeringizga qiling. Assalomu alaykum.